Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Ozgina shoshdingiz. Ulug'bek Xoliqov aldagani yo'q. Haqiqatan ham biz MTV Show dasturini boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz bilan shirin diydor qadar shoshilayotgan aziz MTV Show muxlislari bugungi kechki MTV Show dasturini boshlaymiz. Ko'rdingizmi qanaqa jiddiy tayyorgarlik ko'rib kelgan bugun Doston aka. Bugun juda ham ajoyib so'zlarni yodlab kelgan. Shuning uchun vaqt cho'zmasdan boshlaymiz dasturimizni. Marhamat. MTV Show. Oh, MTV Show. Bir kun o'tirib sanab chiqishimiz kerak. Qani butun dasturimiz davomida necha marta MTV Show degan so'z yangraydi. Bugun bu dasturimizni yana bir bora boshlaymiz. Aziz yurtdoshlar, har galgidek Mirshakardan yangiliklarni so'raymiz. Mirshakar, nima yangiliklardan boshlaymiz bugun ko'rsatuvimizni? Yangiliklar ko'p. Juda ham ko'p. Ayniqsa zamonaviy texnologiyalar haqida ajoyib bitta yangilik kelgan bizga. Hozir shundan boshlaymiz. Shvetsariyada kasalxonalarga qonlarni dronlar vositasida yetkazib berish sinovdan o'tkazilyapti aka. Nimalar orqali? Dron sizga tushuntiradigan bo'lsam, klip olgansiz-ku? Xo'p. Bunday kichkina 4 ta parragi bor. Xo'p. Kamera bilan. O'sha narsani nomi dron. Xo'p. O'shanaqa uskunada kasalxonalarga qon yetkazib berish yo'lga qo'yilibdi. Zo'rku. Sumkachasiga solib olib yugurmaydi-da hamshiralar, lekin o'sha olib keladi, mana rasmi ham bor. Mana xuddi o'sha narsa qon tashiyapti. Pastda kim odamlarmi? Pastda shahar, nimaga odam? Shaharmi? Pastda shahar. Shvetsariyaning Lugano shahridagi ikkita kasalxonada aynandamda bu uslub sinovdan o'tkazilayotgan ekan. Agar uslub o'zini oqlasa, keyin joriy etilishi mumkin boshqa kasalxonalarga ham. Bu birinchidan qon yetkazib berish vaqtini qisqartiradi, xarajatlarni qisqartiradi. Chunki shaharda tig'izliklar, tirbandliklar bo'lishi mumkin. Probka deymiz-ku. O'shanaqa paytlarda mashinada yetkazib berish qiyinchilik tug'dirgani tufayli qon tarkibi buzilib qolishi mumkin. Mana shu sabablarni inobatga olgan holda dronlar yordamida yetkazib berishni o'ylab topishdi. Juda ham zo'r bo'ldi. Demak, biz ozgina kutamiz, agar haqiqatan o'zini oqlasa, biz ham sekin boshlasak bo'ladi ekan. Bekordan bekor men bugun dasturimizda yangi texnologiyalar haqidagi xabarlarni o'qib eshittirmadim aziz teletomoshabinlar. Xo'sh. Bugun dasturimizda eksklyuziv intervyu bo'ladi. Xabaringiz borki, Toshkent shahar ko'chalarida yo'l harakat qoidalari ustidan nazoratni kuchaytirish maqsadida allaqachon video kameralar ishga tushgan. Tushdi. Va bu borada ko'plab savollar yig'ilib qolgan barcha haydovchilarimizda, shu jumladan Doston akada ham, albatta menda ham, mana shu savollarga javob topish uchun bugun biz ajoyib mehmonni studiyamizga taklif etdik. Demak, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi inspektori kapitan Akmal Yunusov, marhamat, kutib oling. Marhamat Akmal aka. Assalomu alaykum, xush kelibsiz Akmal aka, marhamat, choydan oling. Rahmat. Assalomu alaykum Akmal aka. Assalomu alaykum. MTV show ko'rsatuviga xush kelibsiz. Rahmat. Bu MTV show ko'rsatuvi juda ham jiddiy kirib kelishingizdan boshqacha kirib keldingizmi? Kulib o'tiraveraymi bugun? Bugun bir kulishib gaplashaylik. Bemalol. Anchagina to'planib qolgan savollarimiz bor sizga. Shuncha bersangiz, qanaqa yursak jarima to'lamaymiz, shuni tushuntirib bersangiz bo'ldi. Faqat shu farq, boshqa nimasi yo'q. Keyin o'ylab qoldik. Bizani kameraga har kun olyapsizlar. Biz ham bir kun siz kameraga olaylik deb chaqirdik. Bo'ldi, rahmat. Avvalambor chaqirganingizga rahmat. Chunki salomat bo'ling. Bu dolzarb masala harakat xavfsizligi, chunki harakat xavfsizligi har birimiz ostona xatlab ko'chaga chiqamiz, harakat ishtirokchisiga aylanamiz. Kimdir haydovchi sifatida, kimdir demak piyoda sifatida, kimdir yo'lovchi sifatida. Shunda dolzarb masalaga e'tibor qaratib chaqirganingiz uchun avvalambor rahmat. O'ylaymanki, shu barcha sizlarni qiziqtirgan savollarga javob beramiz. Bir boshidan boshlaymiz bo'lmasam. Doston aka, ana olib kelgan konvertlaringizni ko'rsating endi. Yo'q, qani siz ko'rsatishni boshlaychi, keyin bizanikiga o'tamiz. Xo'p, bo'ladi. Mana unaqa xat keldi bizga. Tushuntirib bering buni, nimaga, qayerdan, qancha muddatda keladi, qachon buzgan bo'lishimiz mumkin qoidani. Demak, Toshkent shahrida harakatni boshqarishni kapitulyatsiyalangan tizim joriy etilgan edi. Demak, bu 2016 yil ishga tushirilgan edi. Joriy yilning 15 mart kundan boshlab ushbu tizimni ushbu tizim tomonidan qayd etilgan qoidabuzarliklar uchun, demak, jazoni qo'llash mexanizmi sinov tariqasida ishga tushirildi. Demak, unga asosan, demak,
tizimimizde, kompyuterlaşgan tizimimizde hozir kunda ikkita turdagi qoida buzarligi avtomatik tarzda qayd etmoqda. Demak, birinchisi bu belirlengen tezlik me'yorlariga amal qilmaslik, ikkinchisi svetoforda shu taqiqlovchi qizil chiroqda harakatlanish. Demak, shunaqa qoida buzarlik aniqlangan taqdirda, demak, tizim avtomatik tarzda shu qaror chiqazadi. Shu konvertni keladi kim bizga? Mana bu ko'rinishda. Mana jarimaga solish to'g'risidagi qarorimizni, ushbu qarorni tizim avtomatik tarzda tuzadi va ushbu qaror, demak, pochta bo'linmasiga yuboriladi. Ushbu qarorda mana ko'rib turgan bo'lsangiz, shu qoidabuzarlikni sodir etilgan vaqti, soati, joyi, sanasi, demak, shu qoidabuzarlik turi, demak, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining qaysi bandiga asosan, demak, jazo qo'llanishi, demak, transport vositasining davlat raqam belgisini tasviri hamda qoida buzilganlik, qoida buzarlik paytidagi shu umumiy ko'rinishi tasviri bor. Demak, uning tepasida, demak, agar jismoniy shaxsga tegishli bo'lsa, jismoniy shaxsni familiyasi, ismi sharifi, manzili, yuridik shaxsga tegishli bo'lsa, yuridik shaxsning manzili shu nomi ko'rsatilgan. Va albatta, shu tagida hisob xabarnomasi bor. U, demak, kvitansiya deymiz. Pastda, ikkinchi qismida. Shunga asosan u yerda, demak, summasi yozilgan, shu jazoga tortilish bo'yicha summasini to'lanishi kerak bo'ladi. Qancha muddatda to'lash kerak bo'ladi? Demak, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga asosan, demak, qaror chiqarilgan kundan boshlab 60 kun ichida ixtiyoriy ravishda to'lanishi kerak. Xo'p, endi mana qarang. 60 kun davomida to'lanish kerak deyishyapti. Men bitta gap eshitdimki, u ham bitta savol. Sekin-sekin to'lash ham joriy qilinibdi degan bir bo'lib-bolib to'lash demoq. Masalan, Paynet orqali. Yo'q. Yo'q, bir Paymay orqali. Tushundim savol. Demakki, shu fuqarolarga qulaylik tug'dirish maqsadida, demak, shu to'lovni qabul qilish bo'yicha, demak, hozirgi kunda o'sha qarorda maxsus kodi bor. Kod orqali, demak, barcha bank muassasalarida to'lash mumkin. Va hozirgi kunda ishga tushirildi, demak, o'sha elektron to'lov tizimlari. O'sha Paynet deymiz, Paymi deymiz, Click degani bor. Shularning barchasida ham to'lash mumkin. Demakki, bunda jarimani to'lagandan so'ng bir bizani boshqarmalarga, bo'limlarga borib murojaat qilish shart emas. Shart emas. Demakki, shu jarimani to'lansa, shu kodi bor, maxsus kodi bilan kiritilsa bo'ldi. To'liq qoplansa jarima bo'ldi. Sizlarni oldinglarga borib bir narsa olib borish kerak, yo qog'oz olib borish kerak, unaqa narsa kerak. Yo'q, bundan tashqari yana shu kunlarda hozir harakatlar amalga oshiryapmiz. 1-2 kun sanoqli kun ichida ishga tushadi. Demak, maxsus veb-saytni yo'lga qo'yibmiz. Demak, maxsus veb-sayt bo'ladi. Veb-saytga kirib, o'zingizni shu ma'lumotlaringizni kirgizsangiz, shu qoida buzarligingiz bor yo'qligi haqida ma'lumot beradi. Bundan tashqari ushbu, demak, veb-saytimizda maxsus shaxsiy kabinet deymiz, shaxsiy kabinet ochib, o'zingizga tegishli bo'lgan transport vositalarini kirgizib qo'ysangiz, davlat raqam belgilari va u yerda xizmati bor, demak, SMS xizmati bor. Shu SMS xizmatini shu ulansangiz, demak, sizga tegishli transport vositasi qoida buzarlik qayd etilsa, o'sha davlat raqam belgisi tushsa bizga. Demak, avtomatik tarzda sizni telefoningizga, uyali telefoningizga xabar boradi. Sizni nomingizdagi transport vositasi, demak, qoida buzarlik sodir etdi. Endi Akmal aka, boya savolimni javobini to'liq ola olmaganimga yana bir marta bermoqchiman. Haligi kod orqali Paynetdan to'layapman, masalan. Uni jarimani, masalan, deylik, menga 300 ming jarima keldi. Deylik, 300 mingni bittada to'lashim kerakmi? Yoki masalan, 10 ming, 10 ming, 10 ming qilib bittada. Bittada to'lashim shart. Endi to'xtash chizig'i haqida gapiradigan bo'lsak, svetofor qizil chirog'ida to'xtash chizig'i belgilash uchun to'xtash chizig'ini yangi belgi ta'sis etildi deyishdi. Demak, yo'l harakati qoidalarimiz bor. Demak, o'tgan 2016-yil 1-martda yangi ta'qirda qabul qilingan ushbu yo'l harakati qoidalarida shu belgimiz mavjud edi. Demak, shu tizimimiz ishga tushgan dastlabki kunlarda shu internet tarmoqlarida fuqarolar tomonidan tanqidlar bo'ldi. Demak, yo'l chiziqlari ko'p joyda ko'rinmaydi, o'chib ketyapti. Endi ob-havo sharoitini inobatga olib, shu narsani tezlashtirib qilishga harakat qilindi. Lekin shunga qaramasdan tanqidlar bo'lganligi uchun mana, demak, ushbu belgini o'rnatishni boshladik hozirgi kunda. Demak, ushbu yo'l belgimiz o'rnatilganda qor yog'adimi, yo'lni muzlaydimi, demak, shu to'xtash chizig'i o'chib ketgan bo'lsa ham, demak, bu to'xtash chizig'ini bildiradi. Qizil chiroq yonganda, taqiqlovchi chiroq yonganda, demak, chorrahaga kelib to'xtash chizig'ini bildiradi bu. Bu o'sha chiziq bilan bir qatorda joylashtirilmoqda. Hozir Toshkent shahrida faqat joylashtirilgan, o'rnatilgan kameralar nazorat tizimlari boshqa viloyatlarda, viloyat markazlarida joylashtirilishi ko'zda tutilganmi? Albatta, bu narsani, bu texnologiyalarni bosqichma-bosqich respublikamizga nima deydi, joriy etish ko'zda tutilgan. Bu, demak, hozir birinchi
bosqichda Toshkent shahridagi 115 ta chorrahani o'z ichiga qamrab oldi tizimimizni. Keyingi bosqichda demak ushbu chorrahalar sonini 400 ga yetkazish. Bundan keyingi bosqichlarda demak Qoraqalpog'iston Respublikasi poytaxtining Kush shahri, viloyat markazlaridagi shaharlarga joriy etish ko'zda tutilgan. Demak, hammada kameralar bo'ladi. Shuning uchun yaxshilab o'rganganimiz ma'qul. Kameraga qarab. Mana hozirgi kunda shaharda nechta kamera ishlayapti, nechta chorrahada? 115 ta chorrahani ichiga olgan tizimimizni. Bu tizimimizni fuqarolarimizni faqatgina qoida buzarligini ko'rishyapti-da. Unda tizimimizda 10 ta tarkibiy qismdan iborat. Uni bir qator tizimlari bor-da. Birinchisi mana shu video naблюдение deymiz. Video kuzatuv. Video kuzatuv demak shu chorraha, chorrahaning atrofidagi vaziyatni real vaqt davomida kuzatish. Demak, undagi shu olingan tasvirlar saqlanadi ma'lum muddat. Shu chorrahalarda yo'l transport hodisasi bo'lsa, uni yo'l transport hodisasiga bilasizlar, surishtiruvchi tomonidan, tergovchi tomonidan baho beriladi, kim aybdor degan. A o'sha chorrahalarda hozir juda ham ishimiz yengillashdi. Demak, chorrahadagi tasvirni olib, demak, qisqa muddat ichida, qisqa daqiqada demak, kimni aybdorligi, kim qoidabuzarlik sodir etganligi ayon bo'lyapti. Bu ham bizning xodimlarga demak bir qator qulayliklar tug'dirmoqda. Ham xodimlarga ham xalqimizga. Xalqimizga ortiqcha sarsonchiliklarni oldini oladi. Davlat raqamlarini yashirishga urinayotgan haydovchilarimiz ham uchrayotgan ekan. Ishchimiz bo'yicha. Shu haqida ozgina ma'lumot bersangiz, bu jazoga tortiladimi yoki yashiraveraylik bemalolni? Bu tizimni joriy etilayotganda demak dunyodagi rivojlangan davlatlarning demak tajribasi o'rganilgan. O'rganish jarayonida aniqlandiki, demak, ushbu jazodan qochish uchun, demak, davlat raqam belgilarini o'zgartirish, yopish, har xil shuni holatlar yuz berar ekan. Shu narsalarni oldini olish maqsadida, demak, 2015-yilda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan edi. Shunda, demak, hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksini 127-chi moddasi 2-chi qismiga asosan, demak, davlat raqam belgilarining ko'rinishini cheklash ularni anglashini to'suvchi har xil kimyoviy moddalarni surtish, davlat raqam belgisini o'zgartirish, to'sish, demak, respublikamizda joriy etilgan eng kam ish haqqini bu jismoniy shaxslarga 1 baravardan 3 baravargacha, yuridik shaxslarga 3 baravardan 5 baravargacha jarima solinishiga, shuningdek ushbu ashyolarni musodara qilinishiga sabab bo'ladi. Qayta takrorlansa? Qayta takrorlanish yo'q. Qayta takrorlanish yo'q. Demakki, mana shu narsa yana bir narsa bor, jarima maydoniga qo'yiladi. O'sha aniqlangan holat bartaraf etilgandan so'ng, jarima undirilgandan so'ng transport vositasi jarima maydonidan chiqariladi. Shu o'rinda gapingizni bo'ldim. Shu holat kuzatilgan ba'zi bir suratlar bor bizda. Kuni kecha aniqlangan holat, demak, mana bu yerda 257 raqamini, demak, o'sha davlat standartlaridan o'zgartirilgan. Kengroq atrofini atroflarda shu davlat standartiga to'g'ri kelmaydi. Yana bitta surat. Mana bunisida demak kimyoviy modda surilgan, bir lak surilgan, xiralashtirilgan shu davlat raqam belgisini shu qayd etish, demak, kuzatuv kameralari qayd etmasligi uchun. Shu o'rinda mana qo'shimcha o'tib ketmoqchi edim. Texnikamiz, texnologiyamiz juda ham kuchli. Agar o'tib ketayotgan transport vositasi qoidabuzarlik sodir etsa, demak, uni qayd eta olmasa shu video kuzatuv kameralarimizni markaziy boshqaruv tizimiga xabar beradi. Men bu transport vositasini davlat raqamini o'qiy olmayapman deb. Demakki, keyingi chorrahada shu operatorlar tomonidan shu komanda berilib, demak, ushlashga ruxsat beriladi, ushbu transport vositasi ushlanadi. Shu o'rinda yana bir savol bor. Bu ijtimoiy tarmoqlarda juda ham keng muhokamaga sabab bo'lgan savol. Hozirgi ko'rsatgan konvertimizda haydovchilarimiz tomonidan ijtimoiy tarmoqqa yuklangan davlat raqamini tizim tomonidan adashtirilishi, ya'ni rasmda boshqa mashina turibdi, tizim uni boshqa mashina deb ko'rayotgan holatlari. Bu holatda nima qilish kerak, qayerga murojaat qilish kerak va qanchalik davom etishi mumkin? Haqiqatan ham shunaqa holatlar bo'ldi. Men boshida aytib o'tdim, demak, jarima aniqlangan qoidabuzarliklar yuzasidan jazoga tortish mexanizmi sinov tariqasida ishga tushirildi. Bu texnika, texnologiya bizda yangi, hozir endi o'zlashtirishni boshladik. Xatolar bo'lishi mumkinligi kutilgan edi. Demak, xatolar bo'ldi. Bu xatolar yuzasidan, demak, birinchi navbatda o'sha qarorimizning ichida ishonch telefoni bor. Ikkinchidan, qaror solingan konvertimizda ishonch telefoni bor. Ushbu telefonlarga murojaat qilinsa, demak, u telefonda o'tirgan operatorimizda ushbu qarorni nusxasi bor, elektron tarzda. U ko'rib chiqadi, agar haqiqatan ham xatolik bo'lgan bo'lsa, demak, joyida ushbu qarorni bekor qiladi. Bekor qiladi. Bekor qiladi. Bunda bizani boshqarmaga borib, ovora bo'lish shart emas.
şu telefon orqali hal qilsa bo'ladi. Demak, kameralar haqida, video kuzatuv haqida beradigan savollarimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetdi va sizga endi boshqa mavzuda beradigan savolimiz bor. Chunki to'planib qolgan savollarimiz Akbar aka, men tayyormisiz? Javob olmasak bo'lmaydi har biriga. Bu yangi ko'rinishdagi, yangi nusxadagi haydovchilik guvohnomalari borasidagi savollarimiz. Demak, yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasi bor. Nima maqsadda qilinyapti? Oldingisidan qanday afzallik jihatlari bor buni? Birinchi navbatda. Demak, yurtimizda barcha sohalar singari, demak, davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati tomonidan ham shu zamonaviy texnologiyalar, zamonaviy andozalar yuzasidan ishlar amalga oshirilmoqda. Demak, bunda dunyoning rivojlangan davlatlarining ish rejalari, harakat xavfsizlik sohasidagi ishlar o'rganib borilmoqda. Va albatta ushbu yangi namunadagi haydovchilik guvohnomalari zamonaviy, demak, tus berish, ilgariga haydovchilik guvohnomalarimiz bilasizlar, haydovchilik guvohnomasi ogohlantirish taloni bo'lardi. Buni endi yangi namunadagi haydovchilik guvohnomamiz plastikdan bo'ladi. 54 ga 86 shu millimetr razmerida. Ha, shunaqa hajmda bo'ladi. Demak, 10 yilga beriladi. Demak, ushbu haydovchilik guvohnomamiz 2017 yilning 1 oktyabr kunidan boshlab joriy etilishi boshlaydi. Agar muddatlariga to'xtaladigan bo'lsak, demak 2017 yil 1 oktyabrdan 2018 yilning 31 dekabrga qadar ushbu yangi namunadagi haydovchilik guvohnomalarimiz birinchi navbatda, demak, haydovchilik kurslarini bitirayotgan tinglovchilarga va shu ayrim fuqarolarimizga shu haydovchilik guvohnomalarini yo'qotgan yoki shu alishtirayotgan vaqtda o'zlarining arizalariga muvofiq almashtirib beriladi. 2019 yil 1 yanvardan 2020 yil 31 demak dekabrga qadar barcha fuqarolarga arizalarga muvofiq almashtirib beriladi. Va 2021 yil 1 yanvardan e'tiboran eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi uni talonlari shu demak haqiqiy emas deb topiladi. Bugun sizga aytilgan barcha savollarimizga javob oldik. Bizga barcha haydovchilarga aytadigan gaplaringiz bo'lsa, quloqimiz sizda. Albatta, yo'l harakati qoidalariga shu barcha fuqarolarimizdan rioya qilishini xohlardik. Yo'l harakati xavfsizligi, demak, respublikamiz hududida juda ham katta ahamiyat beriladi. Mana shu har xil tizimlar, yangi texnologiyalar joriy etilmoqda. Bularni barchasi inson manfaatlari uchun. Insonlarga qulaylik yaratish, ularni hayotini xavfsizligini ta'minlash maqsadida joriy etilmoqda. O'ylaymanki, kelajakda bu ishlar yana ham kuchaytiriladi va respublikamiz hududida sodir etilayotgan qoidabuzarliklar, uni oqibatida kelib chiqayotgan, demak, yo'l transport hodisalarini oldini olishga xizmat qiladi. Va albatta shu fursatdan foydalanib, sizlarga ko'rsatuvlarga shu yo'l harakati qoidalarini ikkita nusxasini olib keldim. Bu, demak, o'zbek tilida, rus tilida, o'zbek tilida buni sizlarga qoldiraman. O'ylaymanki, ushbu kitoblarni o'qib, o'rganib, ijodiy guruh tomonidan ozgina bilim saviyalarini oshirishsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Demak, hozir Akbar aka bizga mana shunday ajoyib to'plamlarni sovg'a qildilar, o'qib chiqamiz. Bu nafaqat biz uchun, barchamiz, barcha haydovchilarimiz o'qib chiqishsa, yana bir qator takrorlab chiqishsa, yo'l qoidalarini o'zlari uchun foydadan xoli bo'lmaydi baribir. Chunki hozir tezroq topishyapti baribir. Oldin pana-panada qizilda o'tgan bo'lishingiz mumkin, endi topishadi baribir. Nima qilish kerak emas. Biz albatta buni o'qib chiqamiz. Sizga katta rahmat bergan ma'lumotlaringiz uchun, fikrlaringiz bilan o'rtoqlashganingiz uchun rahmat. Avvalambor vaqt ajratib tashrif buyurganingiz uchun. MTV Show dasturining bugungi mehmoni O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi inspektori kapitan Akmal Yunusov bo'ldilar. Katta rahmat. Akmal aka, kattakon rahmat. Xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Aziz tomoshabinlar, MTV Show dasturini davom etamiz. Eslatib o'tishimiz kerak yana 70-70 raqami haqida. Chunki bu raqam bevosita sizu bizning muloqotimizga xizmat qiladi. Agar ko'rsatuvimiz haqida fikr-mulohazalaringizni bildirmoqchi bo'lsangiz yoki qaysidir san'atkorni mehmon sifatida ko'rmoqchi bo'lsangiz, 70-70 qisqa raqamiga SMS yoki ovozli xabar tarzida murojaat qilishingiz mumkin. Biz kutamiz sizni. Hozir esa yana bir mehmonimizni studiyamizga Doston aka. Ya, Mirshakar, Mahmud. Yo'l harakati qoidalariga
o'qib qoldim. Jit qiziq narsa ekan lekin. Uyga borib bemalol o'qiysiz. Aziz yurtdoshlar, mana shu kitobdan olinglar lekin. Rasa kerak narsa ekan. Doston aka birinchi varoqni ochgandan bilmagan narsalarni o'rganish boshladi hozir. To'g'ri. Demak, navbatdagi mehmonimizni studiyamizga taklif etamiz. İstedotli xonanda, juda ham ajoyib ijodkor. Xonanda Yamin, marhamat, kutib oling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat. Birinchi savolimiz, siz hech jarimaga tortishdingizmi kameralar bilan? Yo, hozircha tushmadim. Hozircha jarima, kamera bo'yicha tushmadim. Mashina olsangiz tushasiz. Uyga qoraxat kelmadi xullas hali. Yo'q, qoraxat kelmadi. Albatta, mashinasi keladi, mashinasi tushasiz unga. To'g'ri. Qarang. Hozir juda ham chiroyli Baland parvoz so'zlar bilan e'lon qildik sizni. Ajoyib xushovoz xonanda, umidli san'atkor Yamin. Bu gaplarimiz to'ppa to'g'ri. Siz ijodingizni boshlaganingizga qancha bo'ldi? Men ijodim boshlaganimga 1 yildan oshdi. Bu yil 2 yil bo'ladi, xudo xolasa. Kelasi yil 3 yil bo'ladi, xudo xolasa. Sekin-sekin oxirigacha yetmaymiz. Ha, xudo xolasa. Birdan keyin 2 keladi, ko'pincha o'zi shunaqa bo'ladi. Sekin-sekin. Ko'pincha shunaqa bo'ladi. Albatta. Xo'sh, qaysi qo'shiq bilan boshlagansiz? Ijodimni boshlaganimda men birinchi bo'lib shu san'atga Munisa Rizayeva ustozim olib chiqdilar, san'atga olib chiqib, yo'l-yo'ri ko'rsatdilar. Ha, siz demak Munisa Rizayevani shogirdlarisiz. Ha, albatta. O'zi hayron qoldim, nimaga Munisa bu telefon qildilar menga? Yo'q, men o'tgan yilgi bo'lgan konsertlarida ham chiqdik. O'zlari taklif qilib, e'lon qilib, tanishtirib muxlislarga olib chiqdilar. Birinchi qo'shig'imiz hozir shu andishali qo'shig'imizdan boshlandi. Andishali nomi shunaqami? Ha, nomi andishali. Undan keyin sevmasdan sekin-sekin ijodxonmiz. Andisha bilan kirib kelganlar. Andisha bilan kirib kelishgan san'atga. Sekin andisha bilan kirib kelib. Lekin o'zlarini tilidan eshitib boshqacha eshitdilar ekan. Ha. Andisha bilan kirib kelganmiz san'atga. Undan keyin sensiz, sen bilan ketaverganmiz. Sensiz, sen bilan. Bundan u yoq, shunaqa qo'shiqlar yozaverganmiz. Ha, sekin-sekin. Hozir ayni damda eng boshqacha aytadigan bo'lsak, televizorni qo'ysak, qaysi qo'shig'ingizni eshitishimiz mumkin? Hozirgi kunda mana Milliy TV kanalimizda ham Qizgina degan qo'shig'imiz ketdi. Sekin kanalimizga, bo'ldimi, joylashib oldilar kanalimizga. Qizgina qo'shig'imiz klipi ham ketyapti. Qizgina qo'shig'imizni taqdim etdi. Endi keyingisiga yangiliklar qilamiz. Xo'p, Yamin, hozirgi kunga kelib, mana 1,5 yil, 2 yilga yaqinlashib qopti ijodingizga. Ha, albatta. Sizdan ozgina kamroqdi. Nechta, ha, nechta qo'shig'ingiz bor hozirgi kungacha? Hozirgi kungacha 4 ta qo'shiq chiqazdik, 3 tasiga video klip oldik, suratga oldik. Bitta 4-chi qo'shig'imiz Shindanay qo'shig'imiz, bu Shahriyor bilan duet qilganmiz. Uni endi surat video klip suratga olmoqchimiz u qo'shig'imizga. Shindanay qo'shig'imiz. Shahriyor bilan. Shahriyor bilan aytganmiz. Shindanay u o'sha hali turk uslubidagi Shindanayda yo'q. Shindanay so'zini endi biz boshqacha uslubda qilib aytdik. Nimagadir Shahriyor kelganda men Yamin bilan qo'shiq aytdim deb maqtanmovdi. Mayli, endi sizdan eshitdik. Xo'p, qaysi yozilmagan bo'lishi mumkin. Shahriyor kelib ketganiga ancha bo'ldi, lekin qachon yozildi bu qo'shiq? Yo, bu qo'shiq chiqazganimizga 2-3 oy bo'lib qoldi. Ha, yo'q, oldinroq kelgan. Kliplaringizni kim suratga olyapti? Klipimizni shu andishali klipimiz, sevmasa sevmasin qo'shig'imiz Sherzod Umarov oldi. Bu hozirgi ketayotgan qo'shig'imiz Qizgina qo'shig'imizda Dilmurod Akzamov hamda Rustam Murodovlar olishdi. Juda ham yaxshi ijodkorlar bilan. Xudo xolasa, mana yangi klip olamiz. Hozirgi kunda yana hali chiqazmadi, taqdim etmadi. Hozircha o'zimiz uydagilar bilan ko'ryapmiz u klipni. Yo'q, shu Dilmurod Akzamov bilan yangi klip yana taqdim etamiz. Yana bir bor Dilmurod Akzamov tanladingiz. Tanlovingizda adashmabsiz deb qolsam mubolag'a bo'lmaydi, chunki Dilmurod Akzamov ham juda ham hozirgi kunda yaxshi hit bo'layotgan qo'shiqlarga klip suratga tushirayotgan yigitlarimizdan biri. Demak, ijodingizga rivoj tilaymiz birinchi navbatda. Rahmat, albatta. Birinchi navbatda ijodingizga rivoj tilaymiz, ustozingizning yo'llarini bersin. Chunki Munisa Rizayevaning ijodiga ham uncha san'atkor havas qilsa arzigulik yo'l. Albatta. Munisa Rizayeva qo'shiqlaringizni eshitib baho beradilarmi xalqqa eshittirishdan oldin? Ha, endi birgalikda. Yoki radioda eshitib qolib, keyin telefon qiladilar. Yamin, men buni Yo, yo, chiqazishdan oldin albatta maslahatlashamiz. Munisa Rizayeva mening qo'shig'imni mamda qilamiz. Ular endi maslahat beradilar. Bu yog'i noto'g'ri, mamutini olib tashla, bu yog'i ko'payib ketibdi, bu yog'i kamayib ketibdi deb. Albatta birgalikda. Endi maslahat ham har xil bo'ladi-da, bunda eshitib zo'r.
zor koşuk, müzikası hem zor. Lekin sen etme, man etişim gerekti gengeplere boladın mı? Yok, halin akası bulamadı. Demek buluş bir polisi. Yoksa elbette ustazım, man etme mesele yordamıyımız, merhamet. Mablağ taraftan, kim yardan bir arada, kayırdan topasız? Bu, cüdeyem kette mablağ talep kıladı hazır ikinde, show business. Elbette, mablağ, mablağ uzun. Ozum topamadım değil mi? Hazır fakat. Yok. Kanaka uzun yedi keç kurun vagon yüklep kunduz aşule etmeseyiz ki. Yok şimdi mablağ taraflama işimiz var. Şimdi ben de hamiyim yok. Çünkü uzun. Uzun gözüm hamiyim ha. Uzun gözüm hamiyim. Elbette. Kunduzu çilanzar 5500 son koşun. Keç kibayet var aşule yazalım. Hazır. Siz bilen. Kiçkine yine konkursu iştiramız. Hop. Dasturumuz sizden oldun hazır. Yol hareket hafızlığı kadınlar ekip geçti. Oh. Bir vasite. Mersaker darro bir narsani. Hozir o'ylab qoldim. Hozir o'ylab olgan bir narsani. Tirikchilik nima yo'q. Demak, musiqiy radar bizda Yamin bilan. Marhamat, siz studiyamiz markaziga taklif etamiz. Aziz teletomoshabinlar, MTV Show dasturining navbatdagi mehmoni xonanda Yamin. Biz esa hozir musiqiy radar konkursimizni boshlaymiz. Shartlarimizni tushuntirib o'taman. Hozir siz mana shu joyda turasiz. Musiqa yangraydi. Tezlashtirilgan ko'rinishda. Tezligi oshirilgan, haddan tashqari tezligi oshirilgan musiqada. Tezligi oshirilgan musiqani sezganingizda uni ushlashim kerak. Ushlab ratsiyani bosib xabar berasiz. Aytasiz, misol uchun Alisher Fayz falonchi qo'shig'i. Ha, chindan. Tushundingiz-a? Alisher Fayz rashk qo'shig'i deysiz. Agar to'g'ri bo'lsa markazdan xabar keladi. Markazdan xabar kelmasa oyligingizni ushlab qolamiz. Ushlang. Bu ratsiya sizga, men bekinib turaman. Bo'lamiz. Bo'ldi. Qani bosib gapirib ko'ringchi? Bo'ldi. Eshitilyaptim. Eshitilyapti, eshitilyapti. Markaz menman. Demak, musiqiy radar Yamin bilan marhamat boshladik. Birinchi tayyormisiz? Ya, tayyormiz. Tayyormiz, tayyormiz. Bu Mahmud Namozovni ko'zi qo'shig'i radarga tushdi. Davom etamiz. To'g'ri, yaxshi ishlayapsiz, davom etamiz. Do'stlar aka, Ubaydullar hozir mana radarga tushdilar. Tezlik juda ham oshib ketdi. Do'stlar aka, o'zingizniki-yu, qarang orqadan pichoq urishini. Ya mende aybi o siz tezliğini aşırı vardı zaten. Özür orta başladık. Topa doğru koyda hamaki beraber, konum hamaki bir kıl. Devam et anasın. Ha uçlayayım, uçlayayım tez. Şey, bu koşuğumuz şey değil bu. Hazı şoförün yani kılamayan bu Şahruhan'ın gözler melek, Kamil'e kız koşuğu. Merkez eğer doğru bulsa iştirin. Parizodim. Ha, Parizodim qo'shig'i. Adashim. Shoferimiz to'g'ri, ruldagi odamni topdik. Qo'shiq faqat boshqa. Davom etamiz, navbatdagi qo'shiq. Ay ay ay, bu qo'shig'imiz hozir radarga tushdi. Papito qo'shig'imiz. Demak, agar qo'shiq to'g'ri bo'lsa, hech bo'lmaganda. Hech bo'lmaganda. Topa to'g'ri, davom etamiz. So'nggi trek. Bu shoferimiz ikki kishilar bilan Viomarakant guruhini bir ko'cha bor. Boy Çiçek qo'shig'i. Topa to'g'ri. Topa to'g'ri. Demak, inspektor to'xtatdi. Sizdan juda ham yaxshi inspektor chiqargan Yamin, gap bo'lishi mumkin emas. Endi bilib oldik, qaysi yo'l bilan pul topib, qanaqa qilib qo'shiq yozilyapti. Demak, sizga katta rahmat, tashrifingiz uchun, ijodingizga. Barakamol. Xo'p, rahmat. Sarf yo'llarda omad tilaymiz. Sağ bo'ling. Rahmat. MTV Show dasturi mehmoni Yamin bo'ldilar biz bilan. Biz esa shu daqiqalarda ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Doston aka, marhamat. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi ko'rsatuvlargacha ko'rishguncha deb qolamiz. Ulug'bek Xalikov hamda Barlos guruhi ijrosida ajoyib qo'shiq dasturimizga yakun yasaydi. Salomat bo'ling. Rahmat.
Şamalardan sorayman derken Sergey zakayda kaldı de Cevap vermez hatta ular ham Yıldızlı ülkelerini keskin de Şamalardan sorayman derken Sergey zakayda kaldı de Cevap vermez hatta ular ham Yıldızlı ülkelerini keskin de Dur bir çare seni kıdırış bilen obara Hasta halatıdan o çare Men bir çare Sen tomona bora bora veremem canona Hayacanım boşadı tobora Men bir çare Gavanna, savanna Sayoraları da sayohataman Gavanna, savanna Warapipa Gavanna, savanna Seni izlaş bilen o boraman Gavanna, savanna Çare seni kıdırış bilen obara Hasta halatıdan doçare Min bir çare Sen tomona bora bora veremem canona Hayacanım boşadı tobora Min bir çare Gavanna, savanna Sayoraları da sayohataman Gavanna, savanna Warapipay Gavanna, savanna Seni izlaş bilen oboraman Gavanna, savanna Wa-ba-ba-bey